Hozirda doktorantman. Qiyin bo'ldi, lekin amalladik. Motivatsiyani men bilasizmi nimadan olaman? Ushalmagan orzu bu armon. U siz ham masalan hali hayot davom etyapti, hali ham orzu qilishda davom etaman. Ukam bilan singlimni ko'zlari ojiz. 40 ta insonda imkoniyat bo'lsa, men 41-chi zapas olib qo'yaman. Harakatdan to'xtagan odam o'tirishga harakat qiladi. O'tirgan odam esa yotmoq va dangasalikni boshlaydi. Men Sahatov Miran, Bo'stonliq tumanida tavallud topganman 1991-yil. Ko'zim ojiz bo'lgani tufayli 1999-2009-yillarda Yashnobod tumanidagi ko'zoldilar maxsus maktab internatida a'lo baholarga o'qib, O'zmu qoshidagi Milliy universitet qoshidagi Sadiq Hasan Sirojiddinov nomli akademik litseyni 2009-2012-yillarda tamomlab, universitetga qadam qo'ydim. Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogik universitetini tarix fakultetiga 2012-yil kirib, 2016-yillarda a'lo baholar bilan yakunlab, magistratura bosqichini davom ettirishga qaror qildim va 2016-2018-yillarda magistratura bosqichini tamomlab 2018-yil imtihonlar asosida tayanch doktorantura imtihonlariga tayinlanib, yerlardan muvaffaqiyatli o'tgan holatda pedagogika nazariyasi va metodika yo'nalishi bo'yicha hozirda doktorantman. 2010-yil yanvar oyidan boshlab O'zbekiston milliy paralimpiya terma jamoa a'zosi bo'ldim yengil atletikada. 100 metr, 200 metr, 400 metr masofalarga yugurish va uch qatlab sakrash, uzunlikka sakrash yo'nalishi bo'yicha ko'z ojizlarda bilamizki, gruppalar bo'ladi, guruhlar. Eng ko'rmaydigan guruh, ya'ni B1 deyiladi. Shu guruh bo'yicha hozirgacha O'zbekiston chempioniman, 3 karra Osiyo chempioni, 1 marta jahon chempionatida kumush medal sohibi va olimpiada bronza medali sohibi estafeta bo'yicha e'tirof 2014 milliy taqdirlash marosimida eng matonatli sportchi va yurtboshimiz tomonidan berilgan jasorat medali sohibiman. Dastlab dzudo sport turiga qatnashganman. Dzudo turida 6 oy shug'ullanib, keyin sharoit bo'lmadiki, dzudo bilan shug'ullana olmadim. Bolalar aytishdiki, yengil atletika sport turi ochildi, ko'z ojizlar bo'yicha bemalol shug'ullansa bo'ladi deb aytishgandan keyin men xursand bo'ldim va oilani moddiy tomondan qo'llab-quvvatlash uchun yana bitta imkoniyat bo'ldi deb o'zim fikrladim va u paytda litseyda talaba edim. Shu talabalik davridan bo'shab, albatta tushlikdan so'ng hamma har xil ish bilan band bo'ladi. Men o'zimni bo'sh vaqtlarimda sport bilan muntazam shug'ullandim va bu qiyinchiliklarni yengib, hattoki universitetga tayyorlanishga vaqt bo'ldi, hattoki sportga qadam qo'yishga vaqt bo'ldi va murabbiylar bilan kelishgan holatda ular har bir so'zini qilgan holatda qiyin bo'ldi, lekin amalladik. Mana hozirda muvaffaqiyat mazasini totib o'tiribmiz. Motivatsiyani men bilasizmi nimadan olaman? Dastlab ashuladan olaman, san'atdan. Chunki ashula san'at bilan bog'liq bo'lganim tufayli ko'proq ashulalarni eshitaman, bundan zavqlanaman, motiv olaman. Yana oldinga maqsadlar qo'yiladi, rejalar yana yangidan tuziladi.
albatta. Sonra işte bu ki uzun bosib olish uchun ve ruhiy dalda berish uchun o'zim shu ashulalarni xirgoya qilaman. Xirgoya qilib bo'lgandan keyin hayollar juda og'ushiga ketgandan so'ng hayotda bo'layotgan yangiliklarni eshitaman ve tajribli yaxshi ve yomonlarni ko'rib solishtirganim tufayli men o'zimga ruhan qanaqadir motiv olaman. Bu motivlar orqali o'zimga motivatsiya bo'ladi. Bir bo'sh vaqtini o'tkazayotgan, masalan, shuni organizmi qadriga yetmayotgan yoki vatan qadriga yetmagan, ota-onani qadrini bilmagan insonlarni ko'ramanda yana bir ruhlanaman, aytaman, ha, beodobdan odob bo'lgan. So'ngra ko'ramanki, yaxshilik qilayotgan saxiy insonlarni ko'raman. Shunchalik jo'mart insonlar borki, hayotimiz ustunlari tufayli mana hayot yanada yashnadi, vatanimiz gullab yashnayotganini ko'rib, u havas qilaman, aytaman, men ham shunaqa inson bo'lsam. Qani birovlarga yordam bersam, albatta birovni dardini eshitsam va albatta shular orqali hammasi bir-biriga bog'liq bo'lib, o'ng yelka ham chap yelka ham baravar olingan holatda o'zim ruhan o'zimni qo'llab-quvvatlayman va o'zini ruhan baquvvat his qilaman. Ushalmagan orzu bu armon. Hamma aytadiki, men armonim yo'q deydi. Yo, bu bo'lmagan gap. Yoki lof bo'ladi. Men armonim bor, armon bo'lgan. Hozirda eslab turaman. Ya'ni har bir inson ya'ni o'ylanadi, turmushga chiqadi. Men yoshlik paytimda desam bo'ladi, muhabbat qissalari bo'lgan. Ya'ni sevgi borasida. Shu paytda harakat qilganman, sportda ham muvaffaqiyat bo'lgan, har narsa bo'lgan, kamchilik bo'lmagan, moddiy tomondan o'zimni qo'llab-quvvatlaganman, ilm tomondan o'zimga yarasha ma'naviy salohiyatim bo'lgan. Shunda ham bir insonga aytganimizda, hozir hammaning oilasi bor, u shart emas, mancha sir bo'la qolsin. Bizlar tomondan bo'lgan chaqiruv, ya'ni mana shunaqa agar mumkin bo'lsa, iloji bo'lsa turmushga chiq yoki uydagilar bilan ruxsat so'raganda, ular kambag'al deb, masalan, yoki imkoniyatimga qarab eng yaxshi so'z, ya'ni shirin yumshoq tomonni aytishgan. Shu sevgi borasida armon bo'lib qolgan. Men to'g'ri tushunganman, lekin u siz ham masalan, hali hayot davom etyapti. Farzandim bor, oilam bor. Masalan, o'zimda imkoniyat bor, kuch-qudrati bor. U armon masalan bekitsam ham azgina ochilib qoladi, baribir uni eslamaslikka yoki eslagan holatda ham u insonlarni yaxshi tomonini faqat eslashga harakat qilaman. Uni faqat manfiy tomonini eslasam, u nisbati men uchun xatoli bo'ladi, chunki u insonlardan men ibrat olganman, o'rnak olganman, qanaqadir menga ular fenomen vazifasini bajarishgan, shuni ideallik tomonlarini olganman. Albatta shundan hozir fikrlayman. Albatta har tomonlama o'ziga qulayligi yoki ularga ma'qul kelmaganini chiroyli qilib tushuntirgani men uchun xafagarchilik bo'lmaydi. Albatta hozir hayotdan nolishga haqqim ham yo'q. Har tomonlama o'zimni ko'rsatishga qodirman. O'zimni qo'limdan har bir inson qilgan narsani qila olaman. Bundan men xursandman. Hali ham orzu qilishda davom etaman. Oilada 8 nafar bizlar, ota-onam 6 ta farzand. Ota-onam ishchilar oilasida dunyoga kelishgan. Ota-onamni havas qilaman, chunki otamning hunari ko'p, har sohada bir shingil degandek, shunga havas qilaman otamga. Hattoki qurilish borasida bo'lsin, fikrlashi yoki har bir hunari oshpazligi yu, har bir hunari o'ziga yarasha puxta egallagan. Onam esa mehnatkash, albatta ota-ona bilan har kungidek maslahatlashib ish olib boramiz. Ko'proq o'zimni bilganim bo'lsa, ularga suyanmagan holatda, ya'ni
o'zimni og'irligimni tushirmay albatta bajarishga harakat qilaman. 3ta opacham bor, bitta sinim, ukam va men. Ukam bilan sinimni ko'zlari ojiz, mendan keyin nimadir bo'lgan voqea yoki meditsina tomonidan yoki nasl surgan genetik jihatdan bo'lishi mumkin. Bular ham ko'z ojiz, lekin hammamiz harakatdabizlar, hech kim bizni o'ylamaydiki, uyda ko'zi ko'rmaydigan inson bor, hech kimni ko'zi ko'rmasa ekan degan fikri bildirishmaydi. Chunki bizlarda yaxshi orientirovka, nima, yaxshi moslashgan, yaxshi o'zlashtirganmizlar. Shuni tufayli hech kimimizni kamchiligimiz bo'lmaydi. Hattoki hammamiz universitetda o'qigan, sen magistratura bosqichida o'qiydi, ukam bakalavr bosqichini yakunlayapti, men doktorantura bosqichini yakunlayman. Xudo xolasa himoyalar bo'ladi. Opachalarim ham 3talasi ham talaba. Bizlar hammamiz ziyoli oilalari boshlig'imizlar. 2017 yil oila qurdim va hozirda bitta qizim bor. Men baxtliman, mamnunman chunki mehr va baxt qo'rg'oni bo'lmish oilani albatta o'ziga yarasha ro'zg'or g'ori bor. Hech kimga suyanmagan holatda, hech kimdan yordam so'ramagan holda bemalol o'zim harakat qilmoqdaman. Bu sport orqasidan, bu universitetimizda hali ham o'qiyman-ku, o'qish jarayonida bizlarga ya'ni stipendiya beriladi. Ular bor. Hattoki O'zbekiston Milliy paralimpiyasi va Olimpiya qo'mitasi tomonidan berilayotgan bizlarga maoshlar rag'batlantirilayotgan yoki musobaqa jarayonida olayotgan grantlarimiz orqali bemalol oilamni tebratyapman. Buning uchun shukr qilishim kerak, sabr qilishim kerak, albatta xursand bo'lishim kerak. O'zimda ishonch o'zimga nisbatan juda yuqori, chunki ko'p insonlar bilan yuramiz. Inklyuziv ta'lim deyiladi, masalan, sog'lom insonlar bilan o'qiganim tufayli ularda ta'jiblanish hissi bo'ladi-da, rahmdillik bo'ladi. Bu ko'zi ko'rmasa ekan, men yordam berishim kerak degan narsalar bo'ladi. Juda ko'p yordam berishadi har bir sohada menga. Hammani hurmat qilaman, rahmat deyman barcha insonlarga. Yo'lda bo'lsin, boshqa joyda bo'lsin. Lekin o'zlarining ustun jihatlarini ko'rsatib, meni yerga urishi bo'ladigan bo'lsa, men o'zimga yarasha, ya'ni 40 ta insonda imkoniyat bo'lsa, men 41-chi zapas olib qo'yaman. Bu zaxiradagi holat bilan uni motib qo'yishim mumkin. Hattoki yoki mana raqamlar aytish bo'yicha yoki qaysidir mavzu bo'yicha bemalol gaplashib, ularda ozgina taassurot boshqacha uyg'otganimdan keyin ular o'ylaydiki, yo'q, bu oddiy inson emas ekan, bu fikrlash doirasi kengroq ekan, uni qarashlari bor ekan, o'ziga yarasha fantaziyasi bor ekan deydi. Buni bilim darajasida, ilmingizda ko'rgan inson aytadiki, yo'q, bu insonni hurmat qilish kerak ekan, albatta hurmatga loyiq va qadriga arziydigan. Chunki bu hamma insonni qadriga yetkazsangiz, bu ijobiy bo'ladi. Agar bor narsani yo'q deb aytsangiz ham, bu adashganingiz bo'ladi. Men yaxshi insonlar bo'ladi, masalan, bilimi zo'r bo'lsa, men aytaman, tan olish kerak, bu ilmda zo'r yoki bu sportda zo'r, professional sohada, professional o'zini sohasi bo'yicha professional yutqiga shu insonga havas qilay deyman. Bir xil insonlar borki, yo'q, sen zo'r bo'lsang, men sendan zo'rman degan boralar bo'lardi. Raqobat, kuchli raqobat bo'lardi, sog'lom raqobat. Lekin u raqobatlarda men bemalol o'zimni ruhan tetik his qilib, ular shoshilmagan holatda bemalol ularga 41-chi zarbani berib, bemalol nima o'tib ketganman. O'zim yo'llarda ko'raman, boshqa joylarda ko'plar noliydi. Men qandoq ossam bo'ladi yoki semirsam bo'ladi degan narsalar. O'zini chiroyli, lekin u chiroyini o'zi tan olmaydi yoki o'ziga yaxshi tuyulmaydi. Chunki o'zi o'zini ustida ko'p nolishimi yoki ahamiyat ko'p o'zini ustida ahamiyat berish tufayli shunaqa savollar o'ziga kelib chiqadi. Men har bir jihatdan men o'zimga ishlov berish bo'lsa, kun tartibini olaman. Shu kun tartibiga qarab o'zimni rejam tuzaman. Shu rejaga qarab maqsadlar, ya'ni bir kunlik bo'lishi mumkin, bir haftalik, oylik, yillik bo'lishi mumkin maqsadlarim. Shu rejalar ostida sekin-sekin ishlayman. Keyin har kuni kechqurun analiz qilishim mumkin. Bu taqqoslash jarayonimda
nima kamchilik bor, nima ko'pchilik bor. Kimdan qanday bugun yo'lda yaxshi narsalar oldimki, kimdan yomon narsa oldim. Kimga o'xshashim kerak ekanki, kimidir noshukurchiligi tufayli kimgadir aytishim mumkinki, kimgadir bugun ibrat bo'ldimki, kimgadir sal noto'g'riroq gapirdim. Uni miyasida, ya'ni ongida menga nisbatan salbiy narsa uyg'ondimi degan narsalarni ko'rib chiqaman va albatta ularni fikriga qarab men aytamanki, muomala qilaman. Har bir insonni masalan ko'ngliga, qalbiga yo'l topish kerak. Yo'l topaman, harakat qilaman, lekin o'zim uchun ularni qiyofasini shakllantirib qo'yaman. Bu masalan aldoqchi inson, bu boshqa inson. Keyin kuni kelib men aytamanki, siz bu insonlarga naqa yolg'on gapirmayin. Men sizni mana shu xarakteringiz bor, sizni qiyofangiz, shaklingiz shunaqa desam, ular hayron qolasan. Qanoq bilasan, aytaman, Xudo tomonidan qobiliyat berilgan. Shu qobiliyatni ishga tushirsangiz, albatta siz ham shunaqa bo'lasiz, deyman. Maqsadim yana bir bor ko'plab olimpiada chempionlari bo'lish, Osiyo o'yinlari, jahon chempionatlarida yaxshi qatnashish va vatanimiz bayrog'ini yanada yuqorilarga ko'tarib, madhiyasini yayratish, bu yangragan madhiyadan yana zavqlanish. O'qishda hozir o'qiyman dedim, shu doktoranturada o'qiyotgan jarayonimda himoyalar yaxshi o'tkazib turib, professorlik, akademik darajasiga borish, chunki imkoniyatim bor, birodan hech kimdan kam joyim yo'q, aql salohiyatim yetadi. Faqatgina o'zimdan ozgina mehnat kerak. O'zimiz ustimda yana ozgina ishlasam, bu jarayonlar ham amalga oshadi. Bundan tashqari biznes sohasiga ham qo'l urib ko'rmoqchiman. Albatta, hamma insonning qo'lidan har bir soha keladi. Uning uchun yana qobiliyatlarini ishga solib, nimadandir voz kechish kerak. Unga ham tayyorman. Biznes sohasida ham o'zimni sinab ko'raman. Va qo'shimcha boshqa sohalar bor. U hozircha sir. U sohalarda ham o'zimni ko'rsatib, albatta yaxshi-yaxshi natijalarga erishib, undan tashqari o'qituvchilik jarayonlarini olib boraman. Ya'ni o'qishni bitirgandan so'ng maqsadlar hali ko'p. Oilani yana kengaytiramiz, yana uy, joy, makon, zamon masalalarini hal qilishda davom etamiz. To'xtab qolishga haqqimiz yo'q. Insonlarga shuni aytib o'tardimki, o'zini qadriga yetsin. Birinchi o'zini qadriga yetgan inson o'zini qadrini biladi-da, o'zgani ham qadrini biladi. Hozir mol dunyo, boylik deb odam ota boladan, opa singildan, do'st birodarlardan hammasidan voz kechishyapti. Bu qo'li kirida boyligi bugun bor, ertaga yo'q narsa. Ular o'ylashmayapti. Hammaga tilaymanki, hamma sog' bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, omonlik bo'lsin. Mehr-oqibat hech qachon ko'tarilmasin. Mana oddiygina bir kasal tufayli ko'rdikki, hammada vaziyat bo'lib, hech kim bir-biri bilan ishi bo'lmay qoldi. Bu boylik bo'lmasa ham hayot o'tdi-ku demoqchiman-da. Hozir boylik hech narsani hal qilmaydi. Sizda qandoqdir oq ko'ngillik, toza mehrli bo'lsa, shunda Xudoim beraman degani beradi. Agar Xudo bermayman desa, shuncha harakat qilsin, bu boylik bo'lmasa ekan. Lekin hech narsasi yo'q inson bo'lsinki, harakat qilsin, Alloh beraman desa, bu boylik ham bo'ladi. Bu gapim bilan nima demoqchiman? Ishonch mo'jiza yaratishda davom etaveradi. Hamma o'ziga ishonib, vaqtini unumli foydalanib, vaqtidan unumli foydalansa, har bir maqsadini o'ziga yarasha qo'yib, shu maqsad sari olg'a ilgari qadam qo'yib, nima shavqi bo'lsa, nima zavqi bo'lsa, nima imkoniyat bo'lsa, nima sharoit bo'lsa, qandaydir holat bo'lsa, vaziyatdan foydalangan holatda agar qalam tebratsa, beshik tebratsa, bu barchamiz uchun yaxshi bo'lardi. Yomonlik, ya'ni ichkilikdan yoki birovning ko'nglini og'ritishdan, kimdir o'g'illik qiladi, kim boshqa qiladi, shu salbiy jihatlardan, salbiy holatlardan yiroq yurilsa, hammasi yaxshi bo'ladi, bizlarni yurtimiz yanada gullab yashnaydi. Qo'ying bu dunyoni g'avg'olarini, turmushning beshavqat savdolarini.
Sevgining ming dardu balolarini sizdayin o'zim ham kuyganman axir. Sevgining ming dardu balolarini sizdayin o'zim ham kuyganman axir. Dardingizni yolg'iz malhami bo'lay, siz bilan yig'layam, siz bilan kulay. Dardingizni yolg'iz malhami bo'lay, siz bilan yig'layam, siz bilan kulay. Bu dunyo hisobli kunlar omonat, toydinu qorong'u kunlar omonat, yig'latib jon olgan onlar omonat. Sizdayin o'zim ham kuyganman axir. Sizdayin o'zim ham kuyganman axir. Dardingizni yolg'iz malhami bo'lay, siz bilan yig'layan, siz bilan kulay. Siz bilan yig'layan, siz bilan kulay. Avvalambor Miran Saxatov bilan turmush qurganimizga shu 4 yil bo'ldi. Xullas, biz juda ham baxtli oilalardan birimiz. Bularga turmushga chiqqandan sira ham afsuslanmayman. Chunki biz juda ham baxtlimiz. Baxtli oilalardan biri. Ba'zi bir insonlar bor, anaqa nega unaqa qilding, nega turmushga chiqding, u bu deyishadi, lekin yo'q, men faqat shular uchun bundan buyog'iga ham baxtli yashaymiz. Hozirda bir nafar qizalog'imiz bor. Ularga yelkadosh, og'ir kunlarida, yonlarida, baxtli kunlarida ham birga bo'lamiz, xudo xolasa. Ko'pchilik aytgan, lekin nega turmushga chiqasan, unaqa ko'zi ojiz, lekin anaqa deb meni yo'ldan urmoqchi ham bo'lishgan, lekin yo'q, men umuman bu fikrlarga qo'shilmadim. Men baxtli bu insonni birinchiyoq ko'rganimda o'zi dunyo qarashlar, fikrlarimiz, xullas bular o'ta jasoratli, ham matonatli, qandaydir kuch naqa borda, xullas nimalar bo'lmagan, lekin hozir xudoga shukr juda ham baxtlimiz.